20-aprel kuni Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organ rahbarlarining 12-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda narkotik moddalarning noqonuniy aylanmasini oldini olish masalalari ko'rib chiqildi. Tashkilotga a'zo davlatlarning giyohvandlikka va u bilan bog'liq jinoyatlarga qarshi hamkorlikdagi faoliyatini kuchaytirish bo'yicha rejalar muhokama qilindi. Uchrashuvda tomonlar o'tgan davr mobaynida giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar va ularning noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish borasida amalga oshirilgan hamkorlikdagi ishlarning natijalarini baholashdi. 2017-yildan shu kungacha 6 yo'nalish bo'yicha olib borgan ishlarimizni Birlashgan Millatlar Tashkiloti hamda bir qator yuqori doiradagi organlar juda yaxshi baholashdi. Aytishim kerakki, Xitoy Xalq Respublikasi 2018-2023 yillarga mo'ljallangan narkotiklarga qarshi kurash strategiyasi doirasida Shanghay hamkorlik tashkiloti a'zolarini qo'llab-quvvatlaydi va ular bilan hamkorlikni yanada kuchaytiradi. Bilamizki, tashkilotning 2023 yilgacha belgilagan vazifalari orasida narkotik moddalarga qarshi kurashish eng muhim punktlardan biridir. Shuning uchun a'zo davlatlarning huquq-tartibot idoralari giyohvand moddalarning tarqalishiga qarshi kurashishga vakolatli organlar vakillarining malakasini muntazam oshirish maqsadga muvofiqdir. Rejaga ko'ra tomonlar o'rtasida o'quv trening mashg'ulotlari tashkil etiladi. Bundan tashqari Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasida narkotiklarsiz aksiyasi ham amalga oshiriladi. Delegatsiya vakillari mintaqada narkotik moddalarning noqonuniy aylanmasining yangi tendensiyalarini, xususan ularni tarqatishda internetdan foydalanishning oldini olish masalalari haqida ham fikr almashdi. Ta'kidlandiki, bugungi kunda Afg'oniston orqali giyohvand moddalar kontrabandasining o'sishi dolzarbligicha qolmoqda. Bu nafaqat mintaqa, balki xalqaro miqyosda tashvishli holat. Mazkur jarayonda birgalikda tegishli choralarni ishlab chiqish takliflari ilgari surildi. Mintaqadagi vaziyat, xususan afg'on opiatlarini keng tarqalishini oldini olish maqsadida, demak, mamlakatni alternativ muqobil rivojlanish rejalarini ishlab chiqish muhimligi, bundan tashqari profilaktik yo'nalishda ham tadbirlarni kuchaytirish, xususan keng omma, yoshlar orasida ham bu targ'ibot ishlarini amalga oshirish masalasi, bundan tashqari hamkor tashkilotlar, xususan Birlashgan Millatlar tashkilotini narkotik va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi tashkilotlar bilan yaqin hamkor asosida ularni moddiy texnik bazasini kuchaytirish va bu masalada donorlardan ko'mak olish masalalarini ham kengaytirish muhimligi aytib o'tildi. Delegatsiyalar rahbarlari tashkilotga a'zo davlatlar o'rtasidagi bitim va harakat dasturlari doirasidagi hamkorlikni davom ettirishga kelishib olishdi. Tadbir yakunida bu bo'yicha protokol imzolandi. Shundan so'ng yig'ilish yakunlariga bag'ishlangan brifing o'tkazilib, jurnalistlarga qo'shimcha ma'lumotlar berildi. Eslatib o'tamiz, Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar vakolatli organ rahbarlarining 13-yigilishi 2023 yilning birinchi yarmida Hindistonda bo'lib o'tadi.